Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Demak, Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanidan, hop, prits aravamizni xarid qilish uchun akalarimiz kelishibdi. Bu prits aravamizga avvalambor usilini qilib, kamal sharavali qilib farkoplarni qo'yib berdik. Old tortkichlari Schwiler ko'rishingiz mumkin. Old tortkichlar uchalasi ham 1, 2, uchalasi ham Schwiler. И ramalar to'liq Schwiler. Oldi и yonlari ham hammasi Schwiler. Ostki qismlari буровой turba ko'rishingiz mumkin. Mana risorlari hammasi baquvvat holatda. Telefon raqamlarimiz. Aziz obunachilar, prinsip ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Demak, to'g'rimizda Ravon servis, bu yoqda mana mashina bozor. Shuni oldida yonginasida, demak, prinsip aravalarimiz ishlab chiqarilyapti. Forsage servisda. Kimga shu prinsiplardan kerak bo'lsa, kelaverasizlar, sifatiga javob.